Meni yaqin va uzoqdan kuzatayotgan dugonajon. Kanalimga xush kelibsiz. Keling, do'stlashamiz. Menga obuna bo'lishni unutmang. Bugun yoqimli yomg'ir tovushidan uyg'ondim. Yomg'irni menchalik qattiq sevadigan inson bormikan dunyoda, qiziq. Bolalarni maktab va bog'chaga kuzatib, o'zim ham ishga otlandim. Bugun ko'p narsalar uchun juda ham baxtiyorman. Birinchisi yomg'ir va bulutli osmon uchun. Ikkinchisi uzoq kutilgan muqaddas Ramazonga ham juda ham sanoqli fursatlar qolyapti. Va uchinchisini video davomida aytib o'taman. Jurnalda menga bolalar sahifasi berilgan. Ular uchun ibratli hikoyalar yozaman yoki rus-turk tillaridan tarjima qilaman. Xo'sh, uchinchi yoqimli yangiligim va nihoyat men ta'tilga chiqaman. Ura! Shuning uchun redaksiyada menga yuklatilgan vazifalarni tezda bajarib topshiryapman. Nuqul men gapiramanmi? Siz ham o'zingiz haqingizda izohlarda yozib qoldiring. Qayerdansiz? Ismingiz nima? Nima ishlar bilan bandsiz hayotda? Nimalarni yaxshi ko'rasiz? Masalan, men gullarni juda ham sevaman. Ishxonamda ham xonaki gullar borligi kayfiyatimni yanada ko'taradi. Yonimdagi birga ishlaydigan hamkasblarim umra safariga ketishgan. Ular qaytguncha gullarni obdon sug'orishim kerak. Mana shunday. Uyga kirishim bilan kechki taomni solishtiraman. Odatda hazmi yengil bo'lgan ovqatlarni pishirishga harakat qilaman. Yuqorida aytganimday, to'g'risi juda ham xursandman. Chunki va nihoyat ta'tildaman. 10 kuncha dam olib, keyin ishimga qaytaman. Ishimni yaxshi ko'raman va o'ylaymanki, juda ham tez kunlarda sog'inib qolsam kerak. 2 kundan keyin intiqib kutilgan Ramazon inshaalloh kirib keladi. Avvalambor Allohim yana bir Ramazonga sog' salomat yetkazganiga behisob shukrlar bo'lsin. Men 3 nafar farzandning onasiman. Oldinlari bolalarim kichikligi sabab Ramazon oyiga o'zim xohlagandek tayyorgarlik ko'ra olmagan paytlarim bo'lgan. Lekin 2026-yilgi Ramazon uchun mehmonxonani estetik dekorlar bilan bezamoqchiman va ishni avval tartiblash va tozalashdan boshladim.
chiroyli dekor narsalarni olish uchun do'konga boryapman. Juda chiroyli bezatishdi. Ramazonni tarovati sezilib turibdi do'konda. To'g'risi bir narsa tanlashga qiynaldim. Zarur narsalarni oldim. O'zimga yoqgan, menga qandaydir o'zgacha kayfiyat bag'ishlaganlarni sotib oldim va endi keling birgalikda bismillah deb xonani bezashni boshlaymiz. Muqaddas Ramazon oyingiz muborak bo'lsin. Alloh barcha niyatlaringizga yetkazsin va kuch-quvvat ato etsin. Meni tomosha qilganingiz uchun tashakkur.